Ukrayna xususan poytaxt Kiyev osmoni hozirgi xotirjamlikka qaramasdan mana bir haftadirki ayovsiz janglarga guvoh bo'lyapti. Rossiya Ukraina bo'lib raketa zarbalarini, dronlar hujumini qayta tikladi. So'nggi bir hafta davomida bu hujumlar oqibatida Kiyevda bir necha kishi, jumladan yosh bolalar ham halok bo'ldi. Bugun tunda Kiyevning Galasetskiy tumanida 2 kishi jarohatlangan, jumladan 11 yoshli bola ham. Kecha 1-iyun kuni raketa va dronlar vositasida qilingan hujum esa 3 kishining jumladan ona va bolaning o'limiga sabab bo'ldi. Rossiya armiyasi Kiyevni İskandar rusumidagi raketalar bilan nishonga olyapti. Bu raketalarning aksariyati Ukraina mudofasi tomonidan yo'q qilinayotgan bo'lsa-da, nishonga tegayotganlari ham bor. Shunday raketalardan biri Kiyevning Desyanskiy tumanida joylashgan poliklinikani vayron qildi. Rossiya armiyasi Kiyevni bomba tashuvchi Tu-95 samolyotlari bilan nishonga olyapti. Xususan Rossiyaning eng zamonaviy raketasi Kinjal ham ishlatilmoqda. Ukraina havo mudofasi Patriot tizimiga ega bo'lishi ortidan muqobilsiz deb ta'riflangan Kinjal raketasi ham urib tushirilganligini xabar qildi. Ukraina urushi eng zamonaviy harbiy texnikalar sinovdan o'tayotgan tajriba maydoni ham bo'lib qolayotganligini ta'kidlash kerak. Dronlar o'z-o'zini boshqaruvchi texnikalar urushdagi muhim vositaga aylangan. Kiyev va Ukrainaning boshqa shaharlari dronlar hujumiga uchrashi ortidan Moskva ham xuddi shunday hujumga tutildi. 30dan oshiq dronlar yordamida amalga oshirilgan bu hujum jiddiy shikast yetkazmagan bo'lsa-da, dronlarning Moskvaga yetib borishining o'zi muhim natija o'laroq ko'rilyapti. Ukraina tomoni bu hujum ortida turganini rasman tan olgani, shuningdek inkor ham etgani yo'q. Ayrim ekspertlarga ko'ra, bu hamla Ukraina armiyasi tayyorlayotgan qarshi hujumning dastlabki bosqichi, ya'ni paytda Ukraina tomonida rossiyalik muxoliflardan tashkil topgan legionerlar batalyoni ham urushmoqda. Hozirgacha bu batalyon bir necha bor Rossiyaning Ukraina bilan chegarasida joylashgan Belgorod viloyatiga yorib kirdi. Bu batalyon o'z maqsadini Rossiyaning Putin rejimidan ozod qilish sifatida e'lon qilgan. Frontdagi vaziyatda, xususan Ukrainaning qarshi hujumi bilan bog'liq jarayonda jiddiy siljishlar yo'q. Rossiya armiyasi, aniqrog'i Wagner guruhi Bakhmut ishg'oli ortidan bu shaharni tark etayotganligini e'lon qilgan. Ukraina tomoni Bakhmut boy berilganligini rasman tan olgani yo'q, janglar davom etayotganligini ta'kidlab keladi. Front liniyasi bo'ylab janglar shiddatining bir qadar susayishi raketa dronlar vositasidagi hujumlar jiddiy faollashgani bilan kuzatilmoqda. Tinch aholidan qurbonlar soni oshib borar ekan. Jumladan kiyevliklar triboga paytlarida tunni yana metro bekatlarida o'tkazishga qaytishmoqda. Ukraina armiyasi anchadan buyon kutilayotgan qarshi hujumga o'tgan taqdirda Ukraina shaharlari bo'ylab raketa hujumini yangi to'lqini avjiga chiqishiga doir farazlar ham bor. Amerika ovozi uchun Kiyevdan Malik Mansur.